voy eshak deb boshlasam hozir kim eslatadi? U aka hamma kontentni so'kib gapiradi. Lekin odamlar uni kuzataveradi. Chunki nimaga u o'zini vibe'iga tushib olgan. Keyin kontent orqali monetizatsiya qilishni o'rgataman va o'zimni кейslarimdan realniy 2-3 misollar keltiraman. Ikkinchi muammo, mehnat qilyapsiz, lekin foyda ko'rmayapsiz. Eslatib o'taman, bugun ba'ziviy bilimlar beraman. Bugun siz bilan hech qanaqa trendlar, vaqtincha foydalanib, keyin foydalanib bo'lmaydigan narsalar haqida gaplashmaymiz. Keyin men ham kontent qilishni boshladim va o'zimga TikTokda sahifa ochdim. Hook, storytelling, call to action, shunga o'xshash narsalarni umuman bilmaydi, hayotida eshitmagan, foydalanmaydi. Trenerim Valentin, Mikhail Valentin shunaqa qiladi. Bir narsani tushuning. Hook odamni ichkariga tortuvchi eshik. Ichkari qanchalik chiroyli bo'lmasin, eshik yopiq bo'lsa, odam ichkariga kira olmaydi. Sizning vazifangiz o'sha eshikni hook bilan ochib berish. Real kuchlimi, Barsami? Men uchun Barsa kuchli deb boshlasangiz, shu ideyani olgandan keyin odam shunaqa ichidan jo'shqinlanib ketishi kerakki, men bu videoni o'rtog'im ko'rmasa bo'lmaydi deb olish kerak. Hammaga salom. Siz shu videogacha yetib kelgan bo'lsangiz, demak sizda aniq ikkita muammo bor. Birinchisi, siz kontent qilasiz, lekin uni hech kim ko'rmayapti. Reel storieslar yetarli, ammo prosmotrlar kam. Like, kommentlar yo'q, direktdan hech kim yozmayapti. Ikkinchi muammo, mehnat qilyapsiz, lekin foyda ko'rmayapsiz. Instagramga vaqtingiz ketyapti, vaqt ajratyapsiz syomkalarga, ishlarga, lekin umuman natija bermayapti. Yangi mijozlar, sotuvlardan darak yo'q yoki monetizatsiya ishlamayapti. Ya'ni Instagramga chiqarayotgan narsalaringiz sizga pul olib kelmayapti. Yoki bo'lmasa, qanaqa kontent qilishni bilmayapsiz. Hook, struktura, format, message bular hammasi sizga noaniq. Trial and error degan narsa bor. Shu asosida ishlaysiz. Bu nima degani? Sizni qaysidir reelsiz tasodifan prosmotr yig'ishiga ishonasiz va shu strategiyada kontent chiqarasiz. Agar muammongizni to'g'ri topgan bo'lsam, unda bu videoni oxirigacha ko'ring. Sababi men sizga hozir kontentni qanaqa qilib to'g'ri ishlashini va bu orqali qanaqa qilib sotuv qilish mumkinligini o'rgataman. Yanada aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, bugun siz bilan nimalarni ko'rib chiqamiz. Keling tanishamiz. Birinchisi bu 1-million prosmotr yig'ishdagi muammolar. Buni men umumiy yoritib beraman, keyin sizga yechimlar beraman. Ikkinchisi qanaqa qilib tasodif bilan emas, tizim bilan ishlash kerakligini ko'ramiz. Ya'ni tepada aytib o'tgan trial error degan narsamni qanaqa qilib strategiyaga, tizimli strategiyaga o'zgartirish mumkinligini ko'rsataman. Keyin kontent orqali monetizatsiya qilish haqida gaplashamiz. Va bunga 2-3 ta real misol keltiraman. Bu anonim bo'lishi mumkin yoki o'zim ishlagan proyektlar, klientlardan bo'lishi mumkin. Natijada siz tepada aytib o'tgan ikkita muammoga yechim topasiz birinchi navbatda. Va bundan tashqari videoni oxirigacha ko'rsangiz, meni sizga sovg'am bor, o'sha sovg'aga ham ega bo'lasiz. Eslatib o'taman, bugun ba'ziviy bilimlar beraman. Bugun siz bilan hech qanaqa trendlar, vaqtincha foydalanib, keyin foydalanib bo'lmaydigan narsalar haqida gaplashmaymiz. Bugungi olgan informatsiyalaringiz orqali siz istalgan payt foydalanishingiz mumkin va bu orqali natijaga ham erishishingiz mumkin. Bu video kimlar uchun foydali bo'ladi? Keling ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu ekspertlar uchun, media vakillari uchun, ya'ni bular kimlar? SMMchilar, targetologlar, operatorlar, umuman kontent qilish xohlaydigan media vakillari hammasi kiradi. Biznes egalari uchun va content makerlar uchun, tabiiyki content makerlar uchun ham bu juda foydali informatsiya bo'ladi. Bundan tashqari videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, meni sizga sovg'am bor. Bu sovg'a nima deydigan bo'lsangiz, birinchisi bu yopiq Telegram kanalimga dostуп beraman. Bu yoqda juda ko'p informatsiyalar bor. Shaxsan o'zim kun davomida tashlab turaman. U yoqda siz men bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa ham qila olasiz. Ya'ni savollaringiz bo'lsa, bemalol bersangiz bo'ladi. Bu kanalga qo'shilishi, dostupini qanaqa qilib olishingizni men videoni oxirida aytaman. Undan ham tashqari videoni oxirida kutib tursangiz, meni sizga yana bitta zo'r sovg'am bor. Uni ham videoni oxirida aytib o'tib ketaman. Bu videoda meni umuman tanimaydigan, birinchi marta ko'rib turgan insonlar bo'lishi mumkin. Keling, men sizga o'zimni qisqacha tanishtirib bersam, men o'zi kimman? Ismim Nodir, familiyam O'ktam. Men Airich agentligining asoschisiman. Bu yoqda men shaxsiy brendni rivojlantirish bo'yicha ishlayman va shu sohada ekspertman. Shu paytgacha men agentligimda sherigim bilan kontent orqali 500 milliondan oshiq ko'rishlar sonini qilganmiz. Va bundan tashqari men marketing va content making sohasida 5 yillik tajribaga egaman. Westminsterni biznes marketing yo'nalishini bitirgan. Bundan ro'porosa 5 yil oldin, rovno 2020-yil Westminsterga o'qishga kirganman. Karantin tugagandan keyin o'zimni IT plus marketing sohasida sinashni boshladim. Va o'sha paytdagi ustozim Ulug'bek Xudoyqulovga shogird tushdim. TikTok orqali, TikTokda qilgan kontentlari orqali men u ustozimni topganman. Keyin taxminan 2 oy ITda o'zimni sinab ko'rdim. Tushundim, что IT meni soham emas. Ya'ni menga to'g'ri kelmaydi, menga yoqmayapti. Keyin men ham kontent qilishni boshladim va o'zimga TikTokda sahifa ochdim. Va o'zimni birinchi 50 ming obunachimga 1 oydan kamroq bo'lgan muddatda erishdim. Keyin sekin-sekin o'zimni o'xshagandan keyin boshqa proyektlar olishni boshladim va shuni orqasidan o'zimni agentligimga asos soldim. Aynan shu kontent yozib, shaxsiy brend rivojlantirish orqali hozir o'zimga mana mashina sotib olganman, agentligim bor, mana hozirgi vaqtda ham 10 dan oshiq proyektlar bilan ishlab ko'ryapmiz.
sayohatlar qilishni boshladim. Xullas aytmoqchi bo'lganim, agar kelayotgan yil siz ham bor fokusingizni, diqqatingizni shu sohaga, shu ishga qaratadigan bo'lsangiz, hayotingizda juda katta o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Keling endi 1-million prosmotr yig'ishdagi muammolarni va yechimlarini ko'rib chiqsak. O'zi umuman 1-million prosmotr yig'ishda men biladigan 4 ta muammo bor. Birinchisi bu noto'g'ri kontent strategiyasi. Ko'pchilik kontent qiladi, lekin uni kimga qilyapti va nima uchun qilyapti, o'zi aslida uni auditoriyasi kim degan savolga javobini bilmaydi. Aynan shu uchun ham katta prosmotr yig'olmaydi. Ikkinchisi bu xarizmani yetishmasligi yoki pastligi. Sizni shaxsiy stilingiz yoki shaxsiy ovozingiz bo'lmasa, bu xohlaysizmi yo'qmi, kontentni prosmotriga ta'sir qiladi. Uchinchisi bu hook va storytelling yetishmasligi. Juda ko'p odamlar men biladigan hook, storytelling, call to action shunga o'xshash narsalarni umuman bilmaydi, hayotida eshitmagan, foydalanmaydi. Aynan shu narsadan siz foydalanadigan bo'lsangiz, kontentingizni prosmotrini bir necha barobarga oshirib beradi. Va oxirgisi algoritm va platformani xususiyatini tushunmaslik. Shu narsani ham yaxshilab o'rganib, ilmini tushunib oladigan bo'lsangiz, videolaringiz katta prosmotr yig'ishi aniq. Xo'p, 1-million prosmotr yig'ish uchun 5 ta qadamni ko'rib chiqsak. Birinchisi bu to'g'ri kontent strategiyasi, keyin xarizmani kuchaytirish, hook, storytelling, call to action boya aytgandek, bu narsalar nimaligini men tushuntirib beraman. Keyin doimiy kontent qilish va oxirida shu algoritm qanaqa ishlashini tushunish. Mana shu narsalarni siz tushunib olsangiz, bemalol sizni videolaringiz yoki kontentlaringiz katta prosmotr yig'a oladi. Endi keling qadamlarga to'xtalsak. Demak, birinchi qadam to'g'ri kontent strategiyasi. Haligacha ko'pchilik to'g'ri kontent qanaqa bo'lishi kerakligini tushunmaydi yoki bilmaydi. Gap shundaki, million prosmotr yig'ish uchun bo'ladigan yo'lda siz kontentda emas, natija bermaydigan fikrlash modelini ishlatyapsiz. Bu nima degani? Hozir oson qilib tushuntirib beraman. Odamlar sizni hozir kontentga nisbatan fikrlashingiz shunaqa shakllanib qolgan. Bugun qanaqa video qilsam ekan, yangicha rubrika o'ylab topishim kerak, yangicha format qilishim kerak. Texnikalarimiz zo'rroqda olsam, katta prosmotr yig'adi. Telefonni olsam, prosmotr yig'maydi. Yoki albatta kreativ bo'lishim kerak. Oddiy hikoya bilan aytsam, meni hech kim ko'rmaydi degan narsa sizda shakllanib qolgan. Bu fikrlash modeli tasodifga tayanadi. Shu sababli bitta video qilsangiz 5000 prosmotr bo'ladi, bitta video qilsangiz 500,000 prosmotr bo'ladi. Siz aniq nima sababdan bunaqa ko'rishlar soni bo'layotganini bilmaysiz, tushunmaysiz. Aslida sizni fikrlashingiz qanaqa bo'lishi kerak? Odamlar nimani ko'rmoqchi va men ularga nimani yetkazib berishim kerak? Ularni og'riqlari qanaqa? Va men ularga shu og'rig'iga qanaqa yechim bera olaman? Aynan shu strategiya to'g'ri kontent strategiyasi deyiladi. Nimaga unaqa? Kontent bu siz haqingizda emas, ular haqidagi hikoya. Aynan shunaqa o'ylash modeli sizni prosmotrlaringizni 10 barobar ko'proq ko'rilishiga sabab bo'ladi. Endi ikkinchi qadam. Ikkinchi qadam xarizmani kuchaytirish. Eng katta haqiqat shundaki, ko'pchilik kontentni yomon bo'lgani uchun hech kim uni ko'rmaydi deb o'ylaydi. Lekin aslida unaqa emas. Aslida esa o'zini yaxshi ko'rsata olmayotgan bo'ladi o'sha odam, ya'ni kontent qilayotgan odam. Agar odamlar sizni quyidagilarni sezsa, quyidagi 4 ta narsani sezsa. Birinchi bu kamera bilan gaplashayotganingizda ko'zingizni qarashi qochsa, o'ngga chapga. Yoki pauzalar juda ko'p bo'lib ketib qolsa kontentingizda. Yoki ovozingizni toni past bo'lib qolsa, ya'ni titroq bo'lsa, hayajonlanib gapirsangiz yoki gapda energiya yetishmasa, ular sizni ko'rmaydi ham, eshitmaydi. Algoritmga esa farqi yo'q. Odamlar sizni ko'rmayaptimi, bo'ldi, u videoni topga olib chiqmay qo'yadi. Natijada prosmotr kam, retention yiqilib ketadi. Retention nima degani? Retention bu odam videoni necha foizgacha ko'rdi. Ya'ni agar siz shu videoni boshidan oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, uzluksiz ko'rgan bo'lsangiz, demak, menda retention 100% tashkil qiladi. Retention shu narsa. Bundan tashqari odamlar xarizmada kontent emas, shaxsni kuzatadi. Ya'ni bu nima degani? Agar sizda persona yo'q bo'lib qolsa, sizni kimligingiz o'zi videoda ko'rinmasa, odamlar sizni kuzatmay qo'yadi. Ko'pchilik videolarda men ko'raman, quyidagi narsalar umuman yo'q. Birinchi bu aniq pozitsiya, aniq ohang, vibe, shaxsga xos gaplar. Bu nima degani? Voy eshak deb boshlasam hozir kimni eslatadi? Mana shu persona borligini bildiradi. Ya'ni bu odam o'zida shunaqa narsani ohangini yaratib olgan o'zi uchun. Siz ham mana shu narsani o'zingiz uchun yaratib olsangiz, odamlarning top of mindida, ya'ni ong ostida qolib ketasiz. Keyingi safar kimdir shu so'zni ishlatsa, voy bu ana odamning gapi-yu degan narsa kerak. Bundan tashqari odamlar eslab qoladigan uslubingiz bo'lsa, nima uchun aynan sizdan eshitish kerakligiga sabab topib bera olsangiz, videoyingizni prosmotri kattaroq bo'ladi.
kontent bo'yicha kuchli gap aytsangiz ham, lekin odamlar bu kim o'zi deb o'ylab qolsa, yana o'sha boy aytgan rentation, ya'ni videoni ko'rish foizi pasayib ketib qoladi. Bundan tashqari yana xarizmangizda yetishmaydigan narsa bu gap ritmini zerikarli bo'lishi. Bu nima degani? Ko'pchilik quyidagi xatolarni qiladi. Birinchisi bu bir xil ohangda gapirib qo'yadi. Pauzalarni to'g'ri ishlatmaydi, gapga urg'u bermaydi, kulminatsiyaga olib kelmaydi, monoton energiya bilan gapirmaydi. Bu xuddi yaxshi qo'shiqni noto'g'ri ijro qilgandek gap. Endi mana xarizmani kuchaytirish uchun nima yechimlar bor? Mana men sizga hozir formulasini o'rgataman. Xo'p, ikkita narsa. Birinchisi energiya 20% qo'shimcha qoidasi bor. Bu nima degani? Kamera sizni 20% energiyangizni yemiradi. Ya'ni video olish davomida 20% energiyangiz xohlaysizmi yo'qmi tushib ketib qoladi. Shuning uchun videoda ko'proq kuchliroq, ya'ni balandroq ohangda gapirishga, ozgina tezroq gapirishga, aniq urg'u berib gapirishga, jonliroq yuz ifodalar, mimikalar bilan gapirishga harakat qiling. Bu ko'r-ko'rona aktyorlik emas, bu kameraga moslashish deydi. Ikkinchisi, personani yarating. O'zingizga shu 3 ta savolni bering. Men kontentlarimda qanaqa rolni egallayman? Do'stona bo'lamanmi, ekspert sifatida chiqamanmi, ustoz bo'lamanmi yoki mentor sifatida chiqamanmi? Shu savolni o'zingizga bering. Ikkinchi savol, meni o'zimni vibe'im qanaqa? Tez gapiramanmi, sokin gapiramanmi, aqllimi yoki hazil aralashtirib gapiramanmi? So'kib gapiramanmi? Misol uchun, Evil Shoh degan profil bor. Ichiga kirsangiz, misol uchun, u aka hamma kontentida so'kib gapiradi. Lekin odamlar uni kuzataveradi. Chunki nimaga u o'zini vibe'iga tushib olgan. O'zi tabiiy shunaqa hayotda. Ya'ni oldiga borib gaplashsangiz ham odamlar shunaqa gapirishi mumkin. Lekin siz mana videolarda tabiiy, sokin, chiroyli gapirsangiz, hayotda misol uchun oldiga borsangiz u so'kib gapiradigan odam bo'lsa, sizda ikki xil qarash bo'lib qoladi. Voy, bu videolarda bunaqa edi-yu, hayotda bunaqa ekan degan narsa bo'lib qoladi. O'shaning uchun hayotda qanaqa bo'lsa, o'sha vibe'ingizni kontentga olib kirishga harakat qiling. Uchinchi savol, meni asosiy qadriyatim nima? Odamlar meni nimaga eslab qolish kerak degan savolga o'zingiz javob topishga harakat qiling. Mana shu 3 ta narsa xarizmangizni 10 barobarga oshiradi. Xulosa qilib aytganda, xarizma bu tug'ma emas. Ko'pchilik eshitaman, menda yo'q-da o'zi, sizda tug'ma shakllangan deb aytadi men. Yo'q, xarizma bu tug'ma narsa emas. Bu kamera uchun to'g'ri sozlanadigan sizning versiyangiz. Shunaqa siz qabul qilishingiz kerak. Endi 3-qadam. Bu yoqda biz sizlar bilan hook, storytelling, call to action haqida gaplashamiz. Xavotir olmang, bu so'zlarning ma'nosini hozir men sizga tushuntiraman. Soddoroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, 1 million prosmotr formulasi kontentdan emas, distributiondan boshlanadi. Nima degani, men ilmiy tilda gapiryapman, hozir soddoroq qilib tushuntiraman. Ko'pchilik shuni o'ylaydi, men zo'r video qilsam, algoritm o'zi meni ko'tarib beradi. Bu noto'g'ri tushuncha, chunki algoritm hech qachon sizni shunchaki yaxshi odam bo'lganingiz uchun videongizni to'pga olib chiqib bermaydi. Algoritm faqat bitta narsani ko'radi ham, sezadi ham. Bu signal. Signal degani odamlar videoni ko'radimi, to'xtaydimi, davom ettiradimi, baham ko'radimi yoki yo'q, shu narsada. Demak, video qanchalik yaxshi bo'lishidan qat'iy nazar, agar algoritmga to'g'ri signal chiqmasa, u videoni hech kim ko'rmaydi. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Demak, signal yaxshi bo'lishi uchun biz hook, storytelling, call to action degan narsalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Bu 3 ta element million prosmotr yuragi hisoblanadi. Ko'pchilik kontent qiladiganlar muammoni mavzuda deb o'ylaydi. Aslida muammo bu strukturada. Endi keling siz bilan hookni ichiga chuqurroq kiramiz. Hook o'zi nima? Hook bu 0.3 soniyada odamni to'xtatish san'ati. 0.3 degani dastlabki 3 soniyada sizni videongizni ko'rib odam to'xtasa, demak sizni hookingiz prosta ideal ishlayapti degan. Mana qarang, hook bu scrollni to'xtatadigan asosiy sabab. Ya'ni scroll nima degani? Siz mana bunaqa reels ko'rib o'tirasiz, o'sha narsani scroll deydi. To'xtadingizmi, demak u narsani hooki zo'r, u videoni hooki zo'r. Odam videoni ko'rishdan oldin 1 sekund ichida o'ziga shunaqa savol berar ekan. Bu menga tegishli mavzumi? Ya'ni hozir ko'radigan videoyim menga tegishli mavzudami o'zi? Bu mavzu yoki video menga foyda beradimi? Yoki bu video kontent meni hayron qoldira oladimi? Agar sizni ko'rayotgan odam shu 3 ta savoldan bittasiga o'zida javob topa olsa, birinchi 3 soniyada u videoni ko'rish uchun обязательно to'xtaydi. Bitta narsani tushuning. Hook bo'lmasa video tugadi degan. Nimaga? Rentation boshlanmaydi, ya'ni videoni ko'rish boshlanmaydi. U odam o'tib ketib qoladi. Shu tabiiyki algoritmga signal bormaydi. Buning natijasida video to'pga chiqmaydi, uni hech kim ko'rmaydi. Endi kuchli hook turlari haqida gaplashamiz. Birinchisi og'riq bilan boshlash. Misol uchun, siz ham kontent qilasiz, lekin umuman mijoz topa olmayapsizmi? Yoki bo'lmasa, siz ham kontent qilasiz, lekin umuman sotuv qila olmayapsizmi? Ya'ni bu yerda men sizni og'rig'ingizni ushlayapman-da, videoni ko'rishingizga majburlayapman. Ikkinchisi, qiziqish uyg'otadigan hook turi. Men million prosmotrni 30 kun ichida yig'dim. Buni qanaqa qildim? Uchinchisi, bahsli gap. Ya'ni munozara qilishga sabab bo'ladigan, debat qilishga sabab bo'ladigan hook. Bu qanaqa? Misol uchun, Real kuchlimi, Barsami? Men uchun Barsa kuchli deb boshlasangiz, odatda
Bunaqa huklar auditoriyani teng ikkiga bo'lib yuboradi va bir-biri bilan debat qilishga sabab bo'ladi. Bir narsani tushuning. Huk odamni ichkariga tortuvchi eshik. Ichkari qanchalik chiroyli bo'lmasin, eshik yopiq bo'lsa, odam ichkariga kira olmaydi. Sizning vazifangiz o'sha eshikni huk bilan ochib berish. Xo'p, huk nimaligini tushunib oldik. Ikkinchisi endi storytelling. Bu momentumni ko'taradigan yo'nalish. Momentum nima degan? Momentum bu harakatlanish kuchi degan ma'noni anglatadi. Narsani tushuning, storytelling degani bu erta etish degani emas. Bu g'oyani odamning ongiga oson tushadigan shaklga solish. Storytelling vazifasi hook, rentation va share momentiga olib borish. Share degani odamlar bir-biriga videoni jo'natishini share deb aytadi. Share emas, hayvonot bog'i. Professional storytelling strukturasi 5 ta etapdan iborat. Birinchisi setup, mavzuni ochish. Odamga men sizning holatingizni tushunaman degan signalni yuborasiz. Ikkinchisi konflikt. Muammoga chuqurroq kirasiz. Odam ichida "Ha bu menman, bu ham meni muammoimni tushunar ekan" degan narsani uyg'ota olishingiz kerak. Keyingisi insight, yangi fikr. Bu yoqda siz uje odamga o'rgatishni boshlaysiz. Keyingisi solution, formula yoki metod bo'lishi mumkin. Solution degani yechim degani. Bu yoqda siz sizni ko'rayotgan auditoriyaga aniq qadamlar yoki realniy yechimlar berishni boshlaysiz. Oxirgisi payoff deydi. Bu yerda odamni wow qildiradigan bir o'tkir fikr. Bu nima degani? Shu ideyani olgandan keyin odam shunaqa ichidan jo'shqinlanib ketishi kerakki, men bu videoni o'rtog'im ko'rmasa bo'lmaydi deb olish kerak. Keyin o'sha videoni kimdirga tanishiganmi, o'rtog'iganmi, kimgadir tashlash kerak. Nimaga storytelling kontentda shart hisoblanadi? Chunki odam fakt emas, voqeani eslab qoladi. Faktni rasm deb oladigan bo'lsak, voqea bu film. Filmda esa rentation ko'tariladi. Rentation nima degani? Siz rasmga ko'proq qarab turasizmi yoki filmni uzoqroq vaqt davomida ko'rasizmi? Albatta film. O'shaning uchun storytelling juda muhim hisoblanadi. Hook nimaligini o'rgandingiz, storytelling nimaligini tushunib oldik. Endi oxirgisi call to action. Call to action nima degani? Bu to'g'ridan to'g'ri tarjimasi call to action. Odamni harakat qilishga chaqirish. Ya'ni videoni odam ko'rib bo'lgandan keyin u nimadir harakat qilish kerak. Bu bo'lishi mumkin saqlab qo'yish, bu bo'lishi mumkin kimgadir yuborish, bu bo'lishi mumkin komment yozish, bu bo'lishi mumkin sahifangizga kirib sizga obuna bo'lish. Bular hammasi shuncha kirib ketadi. Ko'pchilik call to action'ni qo'ymaydi. Xuddi call to action qo'ysam odamlar men shundan kuladi deb o'ylaydi, uyaladimi bilmayman. Natijada content bor, lekin natija yo'q bo'lib qoladi. Call to action bu sotuv emas, bu yo'nalish berish degan. Kuchli call to action'ga misollar. Birinchisi, agar siz ham shunaqa muammo qiynayotgan bo'lsa, menga direktdan yozing, yechimini tushuntirib beraman. Yoki bo'lmasa, kommentga xin deb yozib qoldiring, algoritm sizga shu mavzuda yana video chiqarib beradi. Yoki bo'lmasa, saqlab qo'ying, kerak bo'ladi. Yoki bu ham bo'lmasa, oxirgisi profilga o'ting, kengaytirilgan versiyasini joylang. O'zi umuman bunaqa misollar juda ko'p, minglab topiladi. Call to action bu kontentdagi harakat bo'lmasa, umuman o'sish bo'lmaydi. Hozirgacha siz bilan 3 ta qadamni ko'rib chiqdik. Birinchisi bu to'g'ri kontent strategiyasi haqida gaplashdik. Keyin xarizma haqida gaplashdik. Keyin mana hozir hook, storytelling, call to action haqida ham gaplashdik. Endi 4-qadam haqida gaplashamiz. Bu doimiy kontent qilish. Million prosmotr yoki kuchli brend tasodifiy bitta-ikkita video bilan emas, doimiy kontent bilan keladi. Siz doimiy kontent qila olmayotgan bo'lsangiz, sizda 3 ta muammo bo'lgan bo'lishi mumkin. Birinchi muammo siz bu kontentni bir martalik qilishingiz. Bu nima degani? Bugun video qilaman, qolganini keyin hafta o'rarmiz yoki bo'lmasa bugunchi mavzuni topa olmadim, keyin bitta o'ylab ko'rarmiz. Bunaqa narsa ishlamaydi. Buni natijasida algoritm sizni unutib qo'yadi va auditoriyangiz yo'qolib qoladi. Sababi platforma sizni doimiy emas deb hisoblaydi va tabiiyki doimiy kontent chiqarayotganlarni topga chiqaradi. Ikkinchi muammo bu motivatsiyani yetishmasligi. Nima bo'lishi mumkin? Birinchi video yaxshi ko'rilganda keyingilar zerikarli chiqyapti yoki natijani kuta olmayman, kontentni to'xtatib qo'ysammikan, mana baribir hech kim ko'rmaydi deb o'zingiz tushkun holatga qo'yib qo'yishingiz motivatsiyangizni tushirib yuboradi. Bitta narsani tushunishimiz kerak, kontentingizni o'sish effekti vaqt talab qiladi. Darhol natija kutish bu xato. Uchinchi muammo bu rejasiz kontent qilish yoki umuman rejaga rioya qilmaslik. Kontentlaringizni rejasiz qilish, mavzularni chalkashtirib olish, hook, storytelling, boya aytgan call to action degan narsalarni noto'g'ri joylashtirish. Bularning hammasi rentation va engagementni pasaytirib tashlaydi. Xo'p, endi bularga nima yechim bor? Men sizga hozir doimiy kontent qilish formulasini o'rgatib qo'yaman. Birinchisi, kontent kalendarini tuzib oling. Haftasiga nechta video qo'yaman? Qo'yganda ham qaysi mavzularni qo'yaman?
hook, storytelling, call to actionlar qanaqa bo'ladi? Buni hammasini ssenariyga tushirishingiz kerak. Men sizga hozir ko'rsataman buni. Keyin mikro kontent ishlab chiqing. Bitta katta mavzuni 3-5 ta qismdagi bo'lib keyin chiqaring. Misol uchun, men o'zim sevib kuzatadigan insonim, trenerim Valentin, Mixail Valentin shunaqa qiladi. YouTube'ga bitta uzun formatli video oladi, o'shani bo'lib chiqaradi. Ham vaqtdan ham yutadi, ham kontentni ham stabilni chiqaradi. Hozirgi gaplarimni misolda tushuntirib beraman. Misol uchun men qanaqa ishlayman? Miss Jamila klientimizni sahifasiga kiramiz. Men rubrikalarga bo'lib olganman. Bu yerda mana har xil rubrikalar bor, ko'ryapsiz? Har xil. Keyin buni formatlari ham har xil. Misol uchun qanaqa format desangiz, mana kameraga qarab ekspertni gapirishi mumkin. Blitz savol to'plami bo'lishi mumkin. Ikkiga bo'lingan tepa past formatda olishim mumkin. Yoki mana podkast formatida bu yoqqa qarab gapirsa podkast formatida olishim mumkin. Bitta odam ikkita obraz qilib olishim mumkin. Men birinchi navbatda rubrikaga и formatga bo'lib olaman. Buni jadval ko'rinishida qilaman. Mana menda 3 ta galochka bor. Buni mana anglatadi. Birinchi galochka bu video syomka bo'ldi degan. Ya'ni men ssenariy yozib tugatdim. Video syomka bo'lgan bo'lsa, men shuni galochka qo'yib qo'yaman. Ikkinchi galochka bu montaj bo'ldi, tugadi degan. Uchinchi galochka bo'ldi, video chiqdi degan. 3 ta galochka bo'lsa, demak u video syomka qilingan, montaj qilingan va Instagramga qo'yib bo'lingan bo'ladi. Endi men ssenariyni qanaqa yozaman? Misol uchun openni bosib ustiga kirsak, mana qarang, men hook yozib qo'yganman. Dunyoda eng xotirjam yashasa bo'ladigan 3 ta davlat aytaman. Uchinchisi aniq sizni hayron qoldiradi. Mana shu narsa hook deydi. Ya'ni men sizni ushlab qolmayman. Qaysi 3 ta davlat meni hayron qoldirar ekan degan savol sizda paydo bo'lsa, videoni tabiiyki oxirigacha ko'rasiz. Endi mana storytelling chasti bor buni. Birinchisi bu Islandiya, ikkinchisi bu Daniya, uchinchisi bu Finlandiya deb aytib beradilar. Endi oxirida call to action bor. Siz qaysi davlatda bo'lgansiz yoki qaysi biriga borishni xohlaysiz? Izohlarda fikringizni yozib keting. Ko'ryapsizmi? Men sizni harakatga chaqiryapman. Farqi yo'q. Bu obuna bo'lish mumkin, saqlab qo'yish mumkin, komment yozish mumkin, like bosish mumkin, har xil bo'lishi mumkin. Mana bu holatda men komment yozishga sizni chaqiryapman. Mana shu narsa call to action deyiladi. Men bu yerda referenslar ham berib ketaman. Har bitta proyektda biz mana shunaqa ishlaymiz. So ochib qaraydigan bo'lsangiz, mana hammasi mana shu kontentlarning hammasini men oldindan bir oylikni yozib chiqaman. O't yozib chiqqanimni hisobiga ham bu narsa hech qachon to'xtab qolmaydi. Nima kontent qilsam ekan, qanaqa qilsam ekan, ssenariysini qanaqa qilsam ekan degan savollar paydo bo'lmaydi. Yonda mana linklar berib ketganman. Bu linklar montajyorlar uchun. Montajyorlar ham voy buni ideyasini qanaqa qilsam ekan deb o'tirmaydi. Sababi men bu yerda taxminan qanaqa kontent xohlayotganimni referensini, ya'ni taxminiy ko'rinishini berib ketgan. Xo'p, har bitta oyigini biz mana shunaqa ko'rinishda ishlaymiz. Bitta mana noyabr oyigacha hammasi bor. Shunaqa ko'rinishda ishlaymiz. Shu paytgacha biz siz bilan 4 ta qadam haqida gaplashdik. Keling, endi oxirgi qadam algoritm qanaqa ishlaydi? Sizni eng katta yordamchingiz yoki dushmaningiz haqida gaplashamiz. Odatda odamlar bu chastda ikkita xatoni qilishadi. Video qo'ydim, algoritm o'zi meni ko'tarib beradi. Bo'ldi, men o'zim vazifamni bajardim. Endi uni muammosi. Yo'q, algoritm uni ishlamaydi. Ikkinchi muammo, eng yaxshi kontent qilaman, odamlar kerak bo'lsa o'zi meni topib oladi. Bu narsa ham ishlamaydi. Endi bunga biz yechim qilishimiz kerak. Algoritm bilan ishlash formulasi. Bu formula qanaqa? Videolaringiz million prosmotr bo'lishi uchun algoritmga shu 4 ta signal borishi kerak. Birinchisi, dastlabki 3 soniyada siz odamni to'xtatishingiz kerak. Agar odam 1 sekundga bo'lsa ham to'xtamasa, videoni kam odam ko'radi va tabiiyki signal bor. Ikkinchisi, keyingi soniyalarda siz odamlarda qiziqish uyg'ota olishingiz kerak. Sizni ko'rayotgan odam bu narsa nimaga olib borar ekan deb o'ylab qolishi kerak. Qiziqarli gap bo'lmasa, videoni yana kam odam ko'radi va tabiiyki signal bormaydi. Uchinchisi, konflikt, qiziq joy. Boy aytib o'tdim bu narsani. Odam, "Voy, shunaqa bo'lish mumkinmi? Nahotki shunaqa bo'lsa" degan bir fikrga borib qolish kerak. Va oxirgisi o'sha share qilinadigan moment, ya'ni harakatga undov. Bu joyda odam sizni bu narsani do'stimga yuborishim kerak yoki meni tanishim, qarindoshim shu videoni ko'rishi shart deb o'ylab qolish kerak. Mana shu 4 ta signal bo'lmasa, algoritm sizni katta auditoriyaga ko'rsatmaydi. Shu joygacha biz ikkita mavzuni ko'rib chiqdik. Ya'ni bular 1-million prosmotr yig'ishdagi muammolar, bundagi muammoni aytdim va yechim berdim. Ikkinchisi, qanaqa qilib tasodif bilan emas, tizim bilan ishlash kerakligini ham yoritib berdim. Endi navbat kontent orqali monetizatsiya qilishga. Endi kontent orqali monetizatsiya qilish haqida gaplashamiz. Ko'pchilik kontent bilan ishlaydi, to'g'ri, lekin pul keltiradigan kontent bilan emas. Odatda kontent orqali monetizatsiya qilishda odamlar shu 3 ta muammoga duch keladi. Birinchisi, bu prosmotr bor, lekin pul yo'q. Ya'ni sizni katta ko'rishlar bor, lekin undan pul ishlash jarayoni yo'q. Ikkinchisi, kontent bor, lekin sotuvga olib boradigan yo'l yo'q. Ya'ni voronka yo'q sizda, voronka tuzib chiqmagansiz. Uchinchisi,
odam kontentdan pul topmoqchi, lekin offer yo'q. Ya'ni offer nima degani? Odamlarga beriladigan taklif sizda mavjud emas. Demak, birinchi muammo haqida gapirsak, prosmotr bor, pul yo'q. Ko'pchilikning eng katta og'rig'i shu. Reelslar ba'zan portlaydi, like bor, qo'shlar millionlab bo'ladi, lekin mijozlar yo'q, auditoriya passiv, direktdan hech kim yozmaydi yoki u kontentlarni, prosmotrlarni, obunachilarni pulga aylanishi qiyin. Nima uchun bu narsa sodir bo'ladi? Odamni ishontiradigan qadriyatlar zanjiri sizda yo'q. Ya'ni odam nega aynan sizdan sotib olish kerakligini siz ko'rsatib bera olmagansiz. Ikkinchisi, format bor, lekin aniq pozitsiya yo'q. Siz kimsiz? Nima qilasiz? Kimga yordam bera olasiz? Bu narsa kontentlaringizda aniq sezilmaydi. Xo'p, endi bunga nima yechim bor? Monetizatsiyada pul ishlash kontentdan boshlanmaydi. Bu pozitsiyadan boshlanadi. Pul ishlaydigan kontent bu odamlarni ongida shu odam aniq menga yordam bera oladi degan fikrni yaratadigan kontent bo'lishi kerak. Osonroq qilib tushuntiraman. Buning uchun har doim kontentlaringizda shu 3 ta narsa bo'lishi kerak. Bular nimalardan iborat? Birinchisi, nima qilishingizni har doim aniq aytishingiz kerak. Odam sizni nima qilishingizni videoni boshidan tushunishi kerak. Ikkinchisi, kimga yordam berishingizni ham aniq aytishingiz kerak. Nima bilan yordam beraman? Kimga yordam beraman? Bu ikkita savol monetizatsiya yo'lini ochib beradi. Uchinchisi, foyda natijasini ko'rsatish kerak. Ya'ni mijozlaringiz, oldin-keyin, do'pposinglar yoki sizni o'zingiz natijalaringiz, ya'ni кейslaringiz bo'lsa, buni sizni kuzatayotgan auditoriyaga ko'rsatishingiz kerak. Endi kontent orqali monetizatsiya qilishdagi keyingi muammo, kontent bor, lekin sotuvga olib boradigan yo'l yo'q, ya'ni o'sha воронка yo'q. Xo'p, bu nima degani? Sizda ko'rishlar soni bor, zo'r ishlayapti. Odam ichkariga kiryapti mana bu yerda. Layklar ham bor, bu ham zo'r ishlayapti. Bundan ham odam dash kiryapti. Obuna ham bor, ya'ni sizning sahifangizga obuna ham bo'lyapti. Bu ham zo'r ishlayapti. Lekin mana oxirgi mana shu joyga chastga kelganda savdo bo'lmayapti. Mana shu yerda mana воронка yopilib qolyapti. Xo'p, nima uchun bu narsa sodir bo'ladi? Chunki odamni o'sha A, B, C yo'lga olib boradigan funnel, ya'ni tunnel yo'q bo'lib qoladi. Odam dalchi yo'lni ko'rmay qoladi. Yo'lni ko'rmagandan keyin tabiiyki yurgisi kelmaydi, oldinga qadam tashlagisi kelmaydi, yo joyida turib qoladi, yo orqaga qaytib ketadi. Bu yerda yechim qanaqa bo'ladi? Kontentni yo'naltiruvchi mexanizmga aylantirish kerak. Monetizatsiya bo'lishi uchun kontentingizda keyingi 3 ta qadam har doim ko'rinib turishi kerak. Birinchisi soft call to action. Aloqa olishga undaydigan sizni reklamli taklifingiz. Misol uchun, bu mavzu sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, menga direktdan yozing, men sizga aloqaga chiqaman. Misol bo'lishi mumkin. Ikkinchisi lead magnet. Bu bo'lishi mumkin PDF, video, checklist yoki qanaqadir yopiq kanalga dostуп bo'lishi mumkin. Nimaga bu narsa kerak? Siz o'sha sizni ko'rayotgan auditoriyani oxirgi ana tunnelni bo'lagiga tortib kirgizib olishingiz kerak. Buning uchun u yoqda siz qanaqadir qiymat bermasangiz, u odam u yoqqa kirishi qiyin. Kirganda ham siz o'sha yo'lni, yo'nalishni ko'rsatib berishingiz kerak. Va uchinchisi bu sotuv tizimi. Bu bo'lishi mumkin, chat botlar bo'lishi mumkin, direct message'da bo'lishi mumkin yoki landing page orqali sotuv bo'lishi mumkin. Bitta narsani aniq tushunib oling. Kontent hech qachon sotmaydi. Kontent aloqaga olib keladi, aloqa qilish sotadi. Siz agar kontent orqali sotaman deb o'ylasangiz, yo'q, adashasiz. Siz kontent orqali sizni ko'rayotgan auditoriya bilan aloqa o'rnatishingiz kerak. O'sha aloqada keyin siz sotasiz unga. Shu narsani to'g'ri tushunib olsangiz, sotuv qilishingiz oson bo'ladi. Keling, bularning har bittasiga men misol keltiraman. Misol uchun soft call to action, ya'ni chaqiriq. Prosmotr yo'qotmaydigan, lekin qadam tashlashga undaydigan chaqiriq haqida gaplashamiz. Misol uchun, agar shu mavzu sizga qiziq bo'lsa, keyingi reelsni ko'ring. Shu masalada yordam kerak bo'lsa, direktdan yozing. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun plus qoldiring. Mana buni men o'zimni klientim misolida ko'rsatib berishim mumkin. Ko'pchiligimizga orzu bo'lgan ertaknamo Laplandiyada haqiqiy yangi yil shukuhini his qilish uchun biz dekabr oyida Finlandiyaga sayohatga chiqamiz. Safarimiz davomida Santa Claus uyida mehmon bo'lamiz. Husky itlari bilan chang'ida uchamiz va Aurora qishlog'ida shimol yog'dusi ostida tunni o'tkazamiz. Sayohatimizni Islandiyada davom ettiramiz. Islandiyada biz 1000 yillik vulqonlarni ko'ramiz. Qor bilan qoplangan termal buloqlarda bo'lamiz va muzli g'orlarda bo'lamiz. Bularning hammasi Finlandiya, Islandiya sayohatimizga kiritilgan. Sayohatimizga qo'shilish uchun plus belgisini yozib qoldiring. Mana shu yoqda prosmotri yo'qotmaydigan soft call to action ishlagan. Qanaqa ishlagan desangiz, biz odamlarni plus qoldirishga chaqirganmiz. Lekin parallelni prosmotri ham yo'qotib qo'ymaganmiz. Misol uchun, shu videoni o'zi 67000 like yig'gan. Hozir prosmotrini ko'rib bo'lmaydi. Adashmasam milliondan 1,5 millionga yaqin prosmotr yig'gan. Endi bu yerda pluslarning soni 11593 ta. Katta blogerlar ham, katta obunachisi bor odamlar ham hamma qiziqib
plyus qoldirgan va tabiiyki plyus qoldirgan odamga biz chatbot ulab turib direktdan xabar yuborganmiz. Keyin u bilan aloqaga kirishib, sotuvni amalga oshirganmiz. Mana shu yerda soft call to action ishlagan. Endi ikkinchi misol, lead magnet bepul qiymat berish. Bu odamni boya aytganimdek ichkariga olib kiradigan narsa. Bu bo'lishi mumkin o'sha PDF aytdim, qisqa video, checklist, mini kurs, Telegram kanaliga dostуп yoki bepul konsultatsiya bo'lishi mumkin. Mana bu narsani men o'zimda ishlatganman, hozir ko'rib chiqamiz. Dunyosida trendlarni belgilayotganda bu xitoyliklardir. Tasavvur qiling, ular bizdan shunchalik oldinga o'tib ketganki, ular hozir vertikal formatdagi mikrodrama ko'rinishida seriallarni suratga olishyapti. Bu bir haftadan ko'p vaqt davomida suratga olinadigan va ijtimoiy tarmoqlarda targ'ib qilinadigan seriallar. Tushunishingiz uchun har bitta seriya o'rtacha 1 daqiqadan iborat va siz bu seriallarni yo'lda ketayotganingizda, jamoat joylarida, avtobus kutayotganingizda, ovqatingizni kutayotganingizda har xil o'zingizga udobniy bo'lgan joylarda ko'rishingiz mumkin. Bular shunchaki TikTokga yoki Instagramga qo'yiladigan videolar emas. Bular professional aktyorlar, professional rejissyorlar va millionlab dollarlik uskunalar yordamida syomka qilinayotgan seriallar. Har bir seriya o'rtacha 1 daqiqa davom etadi, lekin bu seriallarni deyarli Xitoy aholisini yarmi tomosha qilishyapti. Tushunishingiz uchun serial mualliflari 2024-yilning o'zida 7 milliard dollar pul ishlab topishdi. Meni fikrimcha vertikal formatdagi videolar hanuzgacha juda kam baholanyapti. Chunki dunyo aholisining deyarli 90% ijtimoiy tarmoqlarga telefon orqali kiradi va u yerdagi videolarni vertikal holatda ko'rish, gorizontal holatda ko'rishga nisbatan ancha qulayroq. Bundan tashqari bitta vertikal formatdagi videoni bir vaqtda o'zida o'nlab platformaga joylashtirsa bo'ladi. Bu YouTube'ga nisbatan ancha ustunlik beradi. Shuning uchun ham agar siz hozirdan vertikal formatdagi kuchli blog yuritishni xohlasangiz, izohlarda 10 so'zni yozib qoldiring. Mana aynan shu yerda men lead magnet ishlatganman, ya'ni voronkani ichiga tortganman. Izohlarda 10 so'zni yozib qoldiring deb aytganman. 10 so'zini yozadi, direktdan message boradi, link boradi va u yoqda o'sha voronka ketdi. Men YouTube'da kontent qilganman, u YouTube'da kontent ko'rishadi, oxirida link berganman, o'sha linkka kirishadi, ketdi, voronka ishlab ketib qoladi. Mana shu narsa lead magnet deydi. Mana shu videoni ko'rishgandan keyin odamlar boya aytayotgan, mana bu videomga YouTube'dagi videoga o'tib ketadi. Bu videoga o'tib ketgandan keyin u yoqda yana bitta narsa berib qo'yganman, u yoqqa yana o'tib ketadi. Va oxir oqibat men bilan sazvon etapigacha yetib keladi. Va men u odam bilan aloqa qilib sotuvni amalga oshiraman. Mana bu lead magnet shunaqa ishlaydi. Endi mana uchinchi narsa bu o'sha direct orqali dialog qurish va o'sha sotuv sistemasini yaratish. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? Mana variantni beraman. Birinchisi, boya ko'rsatganimdek chatbot bo'ladi, directga o'tadi, directdan sazvon qilib sotish mumkin. Buni Mijamilda misolida ko'rsatib beraman. Ikkinchisi, ya'ni o'sha plyus qoldiradi, u landing page saytga olib boradi, saytda forma bo'ladi, formani to'ldiradi, keyin sazvon qiladi. Bunaqa variant ham bo'lishi mumkin. Yoki Telegramga olib o'tib, o'tda savdo postlari bo'ladi. Telegramda yoziladi-yu kontentlar. O'sha savdo postlari orqali ham sotuv qilish mumkin. Yoki bo'lmasa, keling siz bilan Zoomda konsultatsiya gaplashib ko'ramiz deyiladi-da, bu yoqda keyin Zoomda taklif beriladi. Ya'ni aloqaga chiqilgandan keyin taklif beriladi. Yana qaytaraman, kontent sotmaydi, kontent aloqaga olib boradi. Aloqa qilish sotadi. Endi kontent orqali monetizatsiya qilishdagi 4-muammo haqida gaplashamiz. Odamlar sizni kontentingiz orqali sizga pul berishga tayyor, lekin sizda offer, ya'ni taklif yo'q, mavjud emas. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, siz o'zi qanaqa xizmat ko'rsatyapsiz, sizda qanaqa paketlar mavjud, narxi qanaqa, natijasi qanaqa, qancha vaqt oladi, qanaqa formatda bo'ladi. Sizni ko'rayotgan auditoriya bu narsani bilmaydi. Xo'p, endi bu narsaga qanaqa yechim qilsa bo'ladi? Ahmoqlar ham tushunadigan darajada aniq offer, ya'ni taklif berish kerak. Shu 5 ta savolga aniq javob bo'lishi shart. Ya'ni offeringiz taxminan shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak. Menga pul ber, men senga shu taklifni beraman. Sizni offeringizda shu 5 ta savolga aniq javob bo'lishi shart. Bu taklifingiz kim uchun, uni qaysi muammosini yechib bera oladi va qanaqa natijaga olib bora oladi, qancha vaqt oladi va nech pul, qancha turadi. Agar offeringiz aniq bo'lsa, kontentingiz avtomatik ravishda pulga aylanadi. Demak, shu joygacha biz siz bilan shu 4 ta muammoni ko'rib chiqdik. Bular 1-million prosmotr yig'ishdagi muammolar. Qanaqa qilib tasodif bilan emas, tizim bilan ishlash kerakligi, kontent orqali monetizatsiya qilish va men o'zim 2-3 ta realniy o'zimni proyektlarimdan misollar keltirdim va bu muammolarni hammasiga yechim topdim. Endi sizda savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Bularni hammasini qanaqa qilib tez hal qilish mumkin? Aslida yo'llar ko'p emas. Men o'zim 3 ta aniq yo'lini bilaman. Birinchi yo'l tasodif bilan davom etish. Ko'pchilik aslida o'zi shu yo'lda. Ya'ni bugun nima video qilsam ekan deb o'ylaysiz. Trend chiqsa qilasiz. Bitta videongiz portlasa xursand bo'lasiz, portlamasa xafa bo'lasiz. Ba'zan prosmotr bo'ladi, ba'zida bo'lmaydi. Ba'zida mijoz keladi, ba'zida kelmaydi. Bu yo'lning muammosi bitta. Siz natijani nazorat qila olmaysiz. Qisqa xulosa qilib aytganda, bu yo'l bilan siz million prosmotr qilishingiz mumkin, million so'm pul topishingiz ham mumkin. Lekin 1 so'm ham topa olmasligingiz mumkin va videolaringiz 100 ta ham prosmotr bo'lmasligi mumkin. Endi ikkinchi yo'l bor. O'zingiz mustaqil o'rganib, xatolar orqali chiqish.
Bu yerda nima qilishingiz mumkin? YouTubedan podkast ko'rishingiz mumkin yoki post o'qishingiz mumkin, kitob o'qishingiz mumkin. Bitta narsani sinab ko'rasiz, ishlamaydi, ikkinchisini sinab ko'rasiz, u ham o'xshamaydi, lekin qachondir o'xshaydi, bu aniq. Bu yo'l ishlaydi, lekin juda sekin. Bu yerda eng qimmatli narsa vaqt. Yilda ketib qolishi mumkin, ko'p xatolar qilishingiz mumkin. Xulosa qilib aytganda, agar sabringiz va vaqtingiz ko'p bo'lsa, shu yo'lda tanlashingiz mumkin. Endi uchinchi yo'l bor, bu tayyor tizim bilan ishlash. Bu eng tez yo'l. Men o'zim ham shu yo'ldan foydalanaman. Ya'ni qaysi kontent ishlaydi, qaysi biri yo'q, qanaqa hook ishlaydi, qanaqa hook ishlamaydi, qanaqa qilib kontentni sotuvga bog'lash mumkin, aniq. Tasodifsiz, trial error degan narsa bor-ku, tepada tushuntirdim. Tasodifga ishonib kontent qilish, u narsalarsiz, aniq tizim bilan qanaqa ishlash. Bunda sizga faqat shu tizimni bosib o'tgan ustoz kerak bo'ladi. Men hozirgacha aytgan barcha muammolarimni aynan shu yo'l bilan yopaman. Endi siz ham 3-yo'lni to'g'ri deb biladigan bo'lsangiz, men o'zimni Content Pro 1.0 nomli mentorligimni sizga tavsiya qilmoqchiman. Bu kontentni chiroyli qilish haqida bo'lmaydi, bu kontentni ishlaydigan qilish haqida bo'ladi. Men shu yerda bilgan, aytib o'tgan barcha bilimlarimni aynan shu mentorlikka joylagan. Bu yerda biz siz bilan kontentni to'g'ri fikrlash modeli, million prosmotr qayoqdan kelishini, kontentni sotuvga ulashishi va eng muhimi barqaror ishlaydigan tizimni ko'rib chiqamiz. Bu darslik kimlar uchun foydali bo'ladi? Birinchi ekspertlar. Bu bo'lishi mumkin, o'qituvchi bo'lishi mumkin, trener, quruvchi, oshpaz, umuman kontent qilmoqchi, blog kiritmoqchi bo'lgan istalgan inson borki, unga bu mentorlik to'g'ri keladi. Ikkinchisi bu media vakillari, biznes egalari va albatta content makerlarga bu darslik juda mos tushadi. Lekin agar siz shunchaki trend qilib prosmotr yig'moqchi bo'lsangiz, bu darslik sizga to'g'ri kelmaydi. Bu mentorlik 1 oy davom etadi. Birinchi oy asosiy darslar bo'ladi, haftasiga 2 marta, ikkinchi oy mastermindlar bo'ladi. Ya'ni biz sizlar bilan offline ko'rishib turib, bo'lgan yozilgan kontentlar qanaqa ketyapti, yaxshimi yo'qmi, hammasini muhokama qilamiz. Eslatib o'taman, bu mentorlikni o'qish soni chegaralangan. Ya'ni faqat 20 kishini qabul qilamiz. Men bu haqida hali hech qayerda e'lon qilganim yo'q. Siz birinchilardan bo'lib bu informatsiyani bilyapsiz. Shu videoni tagida link qoldirganman, Google formani. Kirib, обязательно to'ldirib qo'ying. Agar sizni mentorligi to'g'ri keladi deb hisoblasam, shaxsan o'zim aloqaga chiqaman deb to'liq informatsiyani beraman. Bundan tashqari linkga hozir ma'lumotlaringizni qoldirib qo'ysangiz, sizda aniq ikkita imkoniyat bo'ladi. Birinchisi bu joyizni oldindan bron qilib qo'yasiz. Ikkinchisi bu mentorlikni chegirma deyarli 2 barobar arzon narxida sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Endi qisqacha Content Pro darsligi haqida informatsiya berib ketsam. Xo'p, darsda 8 ta dars bo'ladi, 1 oyda 8 ta offline dars bo'ladi. 4 ta mastermind bo'ladi, bu ikkinchi oy. Mentorlik davomida tayyor shablonlar beriladi. Profilda razbor qilinadi. Har bitta ishtirokchiga 1 oylik content plan tekinga yozib beriladi. Ya'ni misol hozir biz ko'chadan content plan ssenariysi bilan yozib berish oson, o'zi narxi $1000. Lekin siz bu mentorlikni sotib olsangiz, bu narsani tekinga qo'lga kiritasiz. Bundan tashqari 30 kunlik content check bo'ladi. Shaxsan o'zim sherigim bilan sizni kontentlaringizni doimiy kuzatib boramiz 30 kun davomida va sizga o'sha takliflar bo'lsa, muammolar bo'lsa, yechimni berib boramiz. Undan ham tashqari eng yaxshi o'quvchilar bilan kollab qilamiz. Ya'ni bu nima degani? Men bilan birga совместный video olib Instagramga chiqarsa bo'ladi. Bu ham yetmasa, yopiq Telegram kanaliga dostуп ham bor. Shu paytgacha 50+ insonlarga kontent orqali maqsadiga erishishga yordam berganmiz. Bu insonlarni mana shu rasmlardan ko'rib tanishib chiqsanglar bo'ladi. Endi modullar haqida gaplashsak. Birinchi modulda kontentni to'g'ri fikrlash modeli haqida gaplashamiz. Bu modulda kontent aslida nima ekanligini, bugun nima chiqarsam ekan degan savolga javob ber. Nimaga ko'pchilik noto'g'ri fikrlashini, million prosmotr o'zi qayoqdan kelishini tushunib yetamiz. Natijada siz kontentga nisbatan yondashuvingiz to'g'ri tomonga o'zgaradi. Ikkinchi modulda maqsadli auditoriyani aniq belgilashni o'rganamiz. Ya'ni to'g'ri auditoriyani tanlash, auditoriyani og'rig'ini topish, odam nimaga reaksiya qiladi, qaysi gaplar scrollni to'xtatadi. Shu narsalarni ko'rib chiqamiz. Buning natijasida kontent aniq bir auditoriyaga nisbatan qo'yiladi va sizning segment auditoriyangiz shakllanadi. 3-modulda katta prosmotr beradigan kontent formatlari haqida gaplashamiz. O'sha tepada aytib o'tdim-ku, trial error degan narsa bor, tasodifga ishonib qiladi ko'pchilik haligacha. Men o'zim juda ko'p kuzatganman bu narsani. Shu narsadan butunlay voz kechamiz. Strategiya asosida ishlaymiz. Qaysi formatli algoritmga yoqadi, qaysi formatli ishonch beradi, qaysi formatlar saqlanadi va o'sha boshqa odamlarga yuboriladi. Formatlarni nishaga moslashtiramiz. Buning natijasida siz o'sha tasodifsiz prosmotr qilishni boshlaysiz. 4-modulda hook, rentation, o'sha momentum degan narsalarga chuqurroq kiramiz. O'sha tepada tushuntirib bergandek,
o'sha birinchi 3 soniyadagi kuchli hukki, odam ushlab turishlar, momentumlar, qaysi joyda odam ketib qoladi, bularni ichiga chuqurroq kirib maksimalni o'rganamiz. Buni natijasida videolar oxirigacha ko'riladi, prosmotrlar o'sadi. 5-modulda storytelling bilan emotsiya, ya'ni xarizma haqida gaplashamiz. Oddiy gapni qiziqarli qilish, hikoya orqali muammoni ko'rsatib berish, kontent orqali emotsiyaga ta'sir qilish, har qanday mavzuni hikoyaga aylantirishni ko'rib chiqamiz. Natijada kontent esda qoladi, o'sha kommentlar, jo'natishlar juda ko'p bo'ladi. 6-modulda kontent rejasini tuzamiz. Uje 6-modulga kelib, siz bilan boya Jamilda ko'rsatib bergan 1 oylik kontent planni rejasini tuzib chiqamiz. Foto formatlar, rubrikalar, ssenariylar, referenslar hammasi beriladi, hammasi to'ch bo'ladi. Ya'ni 6-modulga kelib, sizda aniq strategiya, 1 oylik kontent planingiz bo'ladi. 7-modulda kontentni sotuvga bog'lashni o'rganamiz. Ya'ni o'sha monetizatsiya qilish kontent orqali. Bu yerda qanaqa qilib kontentdan keyin o'sha odamlarni direktga haydash, o'sha soft call to actionlar haqida ko'proq gaplashamiz, chatbotlar haqida, o'sha kontent aloqa sotuv yo'lini qurishni o'rganamiz. Bu yerda kontentni pulga keltirish boshlanadi. Va oxirgi modulda individualniy razborlar qilamiz, tayyor kontentlarni, ya'ni shu kungacha chiqargan kontentlaringizni bittalab ko'rib chiqamiz. Bundan tashqari, 1 oylik kontent planni shaxsan o'zim yoki o'zimning sherigim bor, o'sha kursda menga yordam beradigan Asadullo degan sherigim bor. Ikkalamiz 1 oylik sizga xohlasangiz o'zingizga yoki misol media vakili bo'lsangiz, mijozingiz bo'lsa, mijozingizga yozib beramiz. Bundan tashqari keyingi 2 oy yo'l xaritasini ham birga tuzib chiqamiz. Buni natijasida har bitta o'quvchi bu mentorlikdan tayyor kontent bilan chiqib ketadi. O'shaning uchun bu mentorlikka hozir ro'yxatdan o'tib qo'ying. Bundan tashqari o'sha link orqali ro'yxatdan o'tsangiz, o'sha videoni boshida aytgan bonusimga ham ega bo'lasiz. Bu nima bo'ladi? Birinchisi yopiq Telegram kanalga dostуп. Bu yerda siz men bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa qila olasiz. Va uchinchi o'sha sirli narsam, sovg'am, bu bepul konsultatsiya. Ya'ni mayli siz mentorlikni o'qimasligingiz mumkin, lekin sizda savollar bo'lishi mumkin. Siz o'sha kontentga oid qanaqadir muammolaringiz bo'lishi mumkin va mendan konsultatsiya olmoqchi bo'lsangiz, o'sha link orqali ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz, men o'zim saralab har bitta insonga o'zim aloqaga chiqaman va har bitta insonga bepul konsultatsiya beraman. Video yoqgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib qo'ying, fikrlaringizni izohlarda yozing. Bundan keyin bundan ham zo'r mavzularda gaplashamiz, xudo xohlasa.